Ya onangni emgir. Qaytib Rossiyadan avtobusda kelgan bor-u. Ko'ynib olib ketdi avtobusdan. Taksi mana taksi ketamiz aka. Aka ketasizmi? Aka faqat oldingiz bo'sh bo'lsa ketaman. Rossiyadan avtobusda keldim, oyog'im ishib bo'ch burchakka o'xshab qoldi aka. E, bo'ldi, bo'ldi, o'tiring, dam oling. Narsalar. Aka, shoshmang, shoshmang. Orqaga qo'yaylik. Aka meni aeroportdan chiqishga to'xtab qo'ying. Aka o'zi oyog'ingiz og'riyapti ekan. Nima qilasiz aeroportda? Yuring, undan keyin uyingizgacha tashlab qo'yaman aka. E, nima mehribonchilik qilyapsiz? Aeroportdan chiqishga to'xtab qo'ying. Menga do'stlarim kutib turibdi. Ularning ko'ziga men samolyotdan tushayotgan bo'lishim kerak. Men kibirman. Tashlab qo'ying. Hop. Hey, do'stlarim, я улетаешь. Do'stlarim. Palish. Samolyotda uchaverib ko'nglim aynib ketdi, suvlaring yo'qmi? Poni ruslar bilan ishlab, ruschani ham yorib yuborsang kerak a. A, poni ruslar bilan ishlarim. Ruscha gapirib ko'rchi bilarmikin? А как тебя зовут? Ko'cha zavod. E, jinni как тебя зовут deb seni ismingni so'rayapti. A men qayerdan bilay, ko'cha zavoddan boshqa yerga chiqmaganman men. E, u yoqda qara, погода lar qanaqa? Hali. A погода ham yaxshi yuribdi, lekin uyga bir tiyin ham jo'natgani yo'q, ha. E, senda ob havo so'rayapman deb. Ob havo demaysan, men погода deganiga paqlama oshnam so'rayotsa edi. Ha, yo'q. Do'stlarim, xafa bo'lishmayu. Rossiyaga ketganimdan beri choypoy ichmabman shekilli. Seni kelishing chakana kutaymi yeb ichamiz deb. O'zingda nima gap, nima planlar, gapir. Endi planlar do'stim, Rossiyada ishlab keldim mana. Bitta qop qora mashina olib, bit bit siqilib senlar bilan yurmayapmizmi? E, men qolsam-da. Права si yo'qmi buni? Energiya yurasan. Ey, nimaga siqilyapsan? Права ni ham hal qilamiz, qora moshinani ham hal qilamiz. Zo'r o'qitadigan joyni bilaman. Yurmayapman. Qara Diyor, oldin 5 million 800 ming o'qish, hozir 3,5 million bo'lib qolgan. Agar 50 foizini to'lasang, 50 foizini o'qish mobaynida bo'lib bo'lib to'lasang ham bo'ladi. Va Diyor, qanisan? Mana nima turtib bu yerda? Ey, qara Diyor, 50 foiz to'lovini to'lagani kelganingda senga vaucher chek beradi. Sen u vaucher chekni qutichaga tashlaysan. Nihoyatda katta bayram bo'ladi. Ana shunda mana shu 12 ta omadli inson yutib oladi. Oydosh, yutib ol, Diyor, yutib ol. Ey do'stim, bu yerda o'qisang права li ham bo'lasan, moshinali ham bo'lasan. Onangni emgir, chirmishib, shuncha ma'lumotni bilasan ekan, otangga aytmaysan. 14 yildan beri eshakda yuraman. Men ham o'qiy, nech pulga o'qitadi ber. Pul simida, qara. Nech pul kerak senga? Men o'qisam bo'lmaydimi? Tur onangni emgir. Do'stingga yaxshilik qilma o'lgur. Bunaqa ko'rma seni.